Yaxshimi sizlar, xayrli tong. Bugun Gulrayhonning 2-chi imtihoni. Juda ham hayajonlanamiz. Gulrayhonimiz hayajonlanmayapti, biz adasi sizdan juda hayajonlanamiz. Hozir maktabga ketyapmiz. Gulrayhon, ты готова? Jonim, mana красавица. Это Рида, которая уставшая. Ertalab majburlab uyg'otgan. Odam deb o'tiribdi. Omad tilaylar, xudo xolisa kirib chiqamiz hozir. Imtihondan chiqdik, imtihonimiz tugadi, xudo xolisa. Ali xon keldilar. Ogu-gu, ashyolar qildi. Bunlarga pizza qilib turaman. Xursand bo'lishadi hozir. Gulrayhon. Ulapi. Yo'lim mana. Ulapi. Assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshi keldinglar. Cho'lim mana. Sizniki va? Va, meniki. Sizniki? Ha, meniki. Bu endi. Askadamiz bu yerda esa juda ham tayyorgarliklar qizg'in. Ali xon shetda. Cho'lim mana. Bitta bolalar. Qani? Assalomu alaykum. Ну как всегда? Олег. Камера была. Айер! Слава! Айер! Папарадзе! Я ж завалила. Айер, до с тобой. И ты келева.